Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ishlab chiqarishga katta e'tibor qaratilmoqda. Yashil energetikani rivojlantirishda yosh olimlar tomonidan zamonaviy qurilmalar yaratilayotgani muhim o'rin tutmoqda. Muqobil elektr energiyasi ishlab chiqarishda shamol generatorlaridan foydalanish sohada yangilik emas. Ammo Farg'ona Politexnika instituti talabasi tomonidan ishlab chiqilgan shamol generatori bu borada yaxshi yangilik bo'la oladi. Abdulvosit Xayrullayev tomonidan ishlab chiqilgan past aylanishda ishlovchi shamol generatori ayni maqsadlarga xizmat qila oladi. Qurilma 1 soatda 1 kilovatdan 5 kilovatgacha elektr energiyasi ishlab chiqaradi. O'rnatgan 3 ta parragimiz yengil va konstruktiv jihatdan mustahkam bo'lish uchun juda ham ko'plab sinov ishlarini amalga oshirdik. Generatorimiz mini generator hisoblanadi. Shamol generatorimizni afzalliklariga to'xtaladigan bo'lsak, past shamolda ham elektr energiyasini yuqori quvvatda ishlab chiqarishi mumkin va bu yuqori quvvatda ishlab chiqarilgan elektr energiyasini akkumulyatorga akkumulyatsiyalab beradi va uni inverter qurilmasi yordamida iste'molchiga o'zgaruvchan tok qilib yetkazib beradi. Yangi qurilma aholi va xalq xo'jaligi tarmoqlarida muqobil elektr energiya samaradorligini oshiradi. Undan uy, bog'cha, maktab va shifoxonalarda muqobil energiya ishlab chiqarishda foydalanish yaxshi samara beradi. Ushbu shamol generatori iqtidorli talabaning aytishicha 1 soatda 0.15 kilovatt soat, 1 kunda 12 kilovatt soat elektr energiyasini tejaydi. Hozirda ushbu qurilma institut hovlisiga o'rnatilgan bo'lib, unda to'plangan elektr energiyasidan oliygoh hududidagi 25 vatli 50 dona tungi chiroqlarni 8 soat mobaynida yoritishda foydalanilmoqda.